Mana yana Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2019-yil ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya Cobalt avtomashinasi. Mana yana Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 2017-yil ishlab chiqarilgan 1 euro. Mana yana Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 2020-yil ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Mana yana Nexia 3 so'ragan obunachilarimiz uchun 2020-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasi. Mana yon tomonlari. Mana yana 2015-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Mana yana Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan Euro 1-pozitsiya Lacetti avtomashinasi. Mana Gentra qatorida ko'rsatishdan davom etamiz. Navbatdagi Gentra 2016-yilda ishlab chiqarilgan 1-pozitsiyadagi mahalliy variantda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Mana yana Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan 2-pozitsiya Cobalt avtomashinasi. Mana motor holatlari metan gaz balloni o'rnatilgan. Akkumulyatorlar yangi. Mana yon tomon ko'rinishlari. Sakadeskada u deskalarni qarang. Mana balonlar, gaz balloni taqilgan. Mana eshiklar shunkasi yo'q shekillar. Ozroq uzunligi bor mana yon tomon ko'rinishlar, abshipkalar. Mana polik bor, chuqol tashlangan. Bar o'rnatilgan. Mana audio sistemalari. Buni kaltini. Aka kaltini berib yuborasizmi? Probegini ko'raylik-da. 60 ming, probegi 60 ming. Mana bu tomon ko'rinishlari. Mana probegda. Mana yon tomon ko'rinishlari, orqada tonirovka yo'q. Aka bagajni ochib yuborasizmi? Bu tomon ko'rinishi. Meta 65 talik mi deyman? 80 talik, 80 talik metan gaz balloni o'rnatilgan. Mana choklari, o'zi turibdi, zapaska balonlari bor. Hammasi joyida. Aka buni chiqaydi, kraskasi yo'qmi? Hamma joyi toza. Bu narxini qancha deyapsiz aka? 95 narx qo'yapsiz. Qayerda mashina? Termiz avtomashinasi. Qancha savdo bo'ldi aka? Endi qancha masalan oxirgi savdo? 88.5 naqd pulga variantga ham so'rayapti. 88.5 dan yuqorisi bo'lsa gapirsak, variant barterga bormi? Variantga boshiga qancha pul bo'lsa biz taqsa bo'lasiz, aka. 5600 bo'lsa qolganini keyin gaplashib o'raveramiz. Telefon raqamingizni aytib qo'ying, aka. 90lik kodi bilan 246 0441 raqamiga telefon qilasiz. Mana yana Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 2017-yilda ishlab chiqarilgan 1 euro Gentra avtomashinasi. Mana motor holatlari. Motor holatlari ko'rinishlari. Bu benzinda? Benzinda ekana? Benzinda yoqilmasi. Yoqilmasi benzinda ekan. Metanda buni mat xazoni qayerga o'rnatilgan? 1-pozitsiya. Mana 4-pokoleniya. Ha, 4-pokoleniya meta o'rnatilgan ekan. Ha, bu yoqqa. Uzr. 4-pokoleniya meta o'rnatilgan. Mana yon tomon ko'rinishlari. Balonlar o'zini balonlari. Yaxshi yurib beradi hali. Shumkalar bor. Ichki salon keladigan bo'lsa abshipkalar. Polik chiqol qilish kerak, ha? Polik chiqol qo'yish kerak. Probegi bor, kelishsak beramiz. Chiqol kelsa beriladi. 75 ming probegda ekan audio sistemalar. Radnoy barlari bor. Orqa tomon ko'rinishlarini ko'rsatib o'tamiz hozir. Ko'rinishlari. Mana 65 talik metan gaz balloni o'rnatilgan. Choklari toza, zapaska balonlari bor. Bu qayerda mashinasi ekan? Akadan so'racha. Angorda avtomashinasi. Qayerda kraska petnalari bor ekan? Toza. Toza, hamma tomoni toza. Narx qancha deyapti ekan? 97 million narx qo'yibdi. Qancha savdo bo'ldi aka? 92 savdo bo'ldi. Uni yuqorisi bo'lsa gaplashamiz, ha? Variant barteri bormi aka? Bor. Variant barteriga qanday mashina? Kelishamiz, telefon raqamini kelishamiz. Qarang, qancha pul bo'lsa telefon qilsa bo'ladi sizga. Kamida. 6000 pul bo'lsa telefon qilsa gaplashsa bo'ladi. Ham kelishamiz, ha? Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka. Asrlar o'shtirasizmi?
93 kodu bilan 793 0110 raqamiga telefon qilasiz. Mana yana Gentra so'rag'i obunachilarimiz uchun 2020 yilda chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Pozitsiyasi 1. 1 yevro ekan mana motor holatlari benzinda. Mana yon tomon ko'rinishlari. Balon holatlari o'zini radnoy balonlari. Salonga keladigan bo'lsak. Mana yon tomonga obshipkalar. Ko'lak tashlash kerak, chiqol qilish kerak. Mana chekiladigan bo'lsak barlari bor. Audi sistemalar. Mana probegini hozir ko'rib o'tamiz. Probegi 4000 probegda turibdi. Mana bu tomon ko'rinishlarini hozir ko'rsatib o'tamiz. Ko'rinishlari. Gentra. Mana bu tomon ko'rinishlari. Mana bu ham yangi turibdi. Ular ko'rinishlari. Bu ham o'sha Denovda avtomashinasi. Kraska pitna degan joylari yo'q, hamma tomon yangi. Narxini qancha deyapsiz aka buni? So'rangda. Narx qancha edi? 122 million narx qo'yishyapti. 122. 122 barter variant yo'q, faqat naqdga. Telefon raqamlarini yana qaytarib aytasizmi? Bayaga qo'yib yuboraman. Ha, bo'ldi, xo'p. Mana yana Nexia 3 so'ragan obunachilarimiz uchun 2020 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasi. Mana motor holatlari metan qo'yilmagan, benzinda. Mashina benzinda. Mana yon tomon ko'rinishlari. Mana balon holatlari, balon o'zini radnoy balonlari, Max. Eshiklar, shumkalar yo'q ekan. Mana saloniga keladigan bo'lsak, mana obshipkalari. Bir men kelajak polik tashlash kerak, chiqol qo'yish kerak. Yangi mashina ekanda. Mana salonlari, audio sistemalari bor, yo'q. Ayga, probegi 3000 km yurgan probegda ekan. Akalar. Mana, yon tomonlarga keladigan bo'lsak. Orqa tomonlari selofanda turibdi. Mana orqa tomonlari. Benzinda mashina. Mana balonlar yangi, orqa choklar top-toza turibdi. Mana yon tomonlari. Aka qani kelgan? Aka qayerga ketib qoldi? Qaysini? Ha, bu ikkita Gentra ham ekan yana. Buni narxi 90 million so'm ekan. Hozir telefon raqamlarini aytib o'tib ketamiz. Yangi mashina, chiqayli kraska, praska degan joylari yo'q. 2015 ha? Mana yana 2015 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Paysasi necha ekan buni? Ha? Bir, birinchi pozitsiya. Bu ham benzindami deyman? Bu ham metan yoqilg'ulari yo'q, faqat benzinda. Mana yon tomon ko'rinishlari. Mana balonlari. Mana holatlari yaxshi. Mana salonga keladigan bo'lsak, obshipkalar. Ko'targichlar super. Mana polik tashlangan. Chiqol qo'yish kerak. Mana barlar bor. Audio sistemalar. Buniki. Buni kalti yo'q ekan. Probega qancha ekan? 90.000. 90.000 probegda ekan kalti. Yo'q ekan. Buniki. Orqa tomon ko'rinishlari. Ko'z ozroq bor ekan. Mana orqa tomoni. Mana bu ham benzinda ekan. Mana yon tomonlar. Orqasi zapaska balonlar, choklari top-toza turibdi. Ha? Bu narxi 92 million aytishyapti ekan, 92. Yana narxini kelishamiz. Akani o'zi qayerda ekan? Qaysi biri? Aka, bular ma'lumotlari 94 kodi bilan 267 77-70. Aka, jentranish qayerda? Kraska-praskalari yo'q-a? Aka, buni qanday variantga, barterga? Faqat naqdga. Faqat naqdga aytilgan summalar bor ekan o'sha yerda. Mashina qayerda aka? Denovda avtomashinasi. Mana shu raqamga telefonga bog'lanasizlar. Mana yana Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun 2012-yilda ishlab chiqarilgan Yevro birinchi pozitsiya Lacetti avtomashinasi. Mana motor holatlari.
Metan gaz baloni o'rnatilgan. Mana metan gaz baloni o'rnatilgan. Ustalik. 1.8 motor ekan. 1.8 motorda mana yon tomon ko'rinishlari. Balonlari yumshoq Gentra balonlari taqilgan. Yangi deyarli. Eshiklari ko'rinishlari tonirovkasi yo'q ekan. Ko'rinishi. Mana orqa tomonlari. Mana metan 90 talik, menimcha 90 talik metan. Zapaska balonlar 100 talik ketmaydi desa kerakla sizdagi shekil 90 talik bo'lsa kerak. Mana zapaska balonlari. Zapaska balonlari choklari. O'za. Mana yon tomon ko'rinishi. Buni bu qayerda kraskasi bor ekan? Kraska yo'q, petna. Kraska ozroq petnasi bor, ha? Ozroq orqa eshikda ozroq petnasi bor. Bu qancha narx qo'yapsiz? 75 deyapsiz. 75 deyapsiz. Qancha savdo bo'ldi? Savdo 67 ga bor. 67 ga bor. Undan yuqorisi bo'lsa? Bermadi. Yuqorisi. Yuqorisi bo'lsa gapirasiz. Qayerda mashinasi bu? Denov. Denovda o'zining mashinasi. Variant, barter deganlar bormi? Iloj bo'lsa faqat naqdga. Ha, bo'l naqdga. Ozroq bo'lsa? Ozroq, ozroq, ozroq kutishingiz 5-6 million qolsa masalan. Ha, kutishingiz mumkin. Telefon raqamingizni aytib qo'ying bu. 99 kodi bilan. 561 54 53 raqamlarga telefon qilasiz. Mana Gentra laqatorda ko'rsatishdan davom etamiz. Navbatdagi Gentra 2016-yilda ishlab chiqarilgan, birinchi pozitsiyadagi mahalliy variantda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Balon holatlariga kelsak, balonlar biroz qattiqroq balonlar ekan, lekin yangi holatda. Pokoleniya 4-chi pokoleniya metallari bilan birgalikda. Hop, rula albatta gidravlika ABS turbo sistemalarimiz bor. Nu ko'rinishi hamma tarafi normal holatda turibdi. Yon qismidan aytadigan bo'lsak, yon qismida mana hech qanday o'zgartirishlar kiritilmagan. Ichki salon qismlarida, eshik apshka qismlari poliklarimiz bor, chexolimiz yo'q, bari bor, o'zi Lacetti bor. Audio sistemalarimiz ko'rinishini ko'rib turibmiz. Yurgan probeglarini hozir ko'rib olamiz. Kavatlar o'zida ekan. Sirrasi ko'rsak. Hop, yurgan probega 158 000 kilometr masofani bosib o'tgan mashina. Hop, bundan tashqari salon ichki qismida boshqa o'zgartirishlar kiritilmagan. Orqa qismini ochamiz. Narxni hal so'raman. Shunka bo'lmagan. Mana orqa tomonlari ko'rinishi. Orqada bu yerda karnay uchun joy ochilgan ekan, ya'ni ikkita karnay qo'yilsa ham bo'lar, ya'ni kolonkalar qo'ysa bo'ladi. Xo'p, mana yon qismidan yana bitta ko'rsatamiz. Orqada mana metan gaz balonlari, temir metan. Zapaskalar joyida balon kluch, dam karat, choklarda chirigan joylari yo'q. O'tib oling aka. Xo'p. Bu yon qismidan ham bittagina ko'rsatib o'ramiz. Mana bu yon taraflaridan avtomashinaning ko'rinishi. Xo'p, bu yoqdan tavr. Kraskasi qanday ekan aka bunda? Mashina tozami kraska? Qayerning mashinasi? Denovda o'ziniki. Narxi qancha ekan? 100 aytilyapti, kami bor. Variantga bormi? Variantga yo'q. Savdo bo'ldimi bugun bozorda aka? Qanchaga bermadingiz? 88 ga bermadingiz. Ha, bermagan narxingizga chiqib qolsa berasizmi yana? Berasiz-a, bermagan narxingizga chiqib qolsa berasiz. Telefon raqamingiz? 90 kodi bilan 522 40 00 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin akalar.